Assalomu alaykum, hurmatli bugungi video dars kuzatuvchilarimiz. Bugun siz bilan tanishadigan mavzuyimiz o'qituvchi nutq faoliyatida kommunikativ qobiliyatning o'rni. Ushbu mavzuni quyidagi rejalar asosida yoritamiz. O'qituvchi shaxsining fikr almashuvi bilan bog'liq bo'lgan xususiyatlari, pedagogik ta'sir ko'rsatish kommunikativ qobiliyatning asosiy usuli sifatida o'qituvchining kommunikativ qobiliyatida so'z bilan og'zaki ta'sir o'tkazish. O'qituvchi shaxsining yoki bo'lmasa pedagog faoliyatda kommunikativ muloqotni qay darajada ekanligi haqida bir qancha olimlarimiz o'zlarining fikrlarini bildirib o'tganlar. Xususan, birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov quyidagi fikrlarni keltirib o'tadilar. Kimki o'zini fikrini mustaqil, to'g'ri, aniq, qisqa va lo'nda ifoda eta olmaydi, eng avvalo rahbarlik kursisida uni tasavvur etish juda ham mushkuldir. Yoki bo'lmasa Rus pedagogi Kulchevskiyning qayerdagi bo'lmasin so'z odamlar o'rtasidagi vositachilik xizmatini o'tar ekan, ayniqsa ta'lim sohasida ortiqcha gapirish ham, gapni to'mtoq tugatish ham noma'quldir deya fikrlarni keltirishimiz mumkin. Kommunikativ qobiliyat haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi navbatda qobiliyatga to'xtalib o'tamiz. Shaxsning biror bir faoliyat yuzasidan bilim, ko'nikma va malakalarni boshqalarga nisbatan tez va oson o'zlashtirishi bilan bog'liq bo'lgan psixologik xususiyat hisoblanadi. Qobiliyat bilimdan farq qiladi. Bilim bu ilmiy mutolaalar natijasidir. Qobiliyat esa insonning psixologik va fiziologik tuzilishiga xos bo'lgan xususiyatlaridir. Qobiliyat bilim olish uchun zaruriy shart-sharoit yaratadi va u ma'lum darajada bilim olish mahsuli hisoblanadi. Pedagogik qobiliyat turlari haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, bular didaktik, akademik, perseptiv, kommunikativ, tashkilotchilik, psixologik tashxis, diqqatni taqsimlash, tashabbusga, ijodga ilhomlantirish, gnostik, ya'niki tadqiqotga tayyorgarlik, konstruktivlik. Kommunikativ qobiliyat haqida yoki bo'lmasa kommunikativ muloqot borasida gapirar ekanmiz. Kommunikativ so'ziga urg'u bersak, kommunikativ bu fransuzcha kommunu so'zidan kelib chiqqan bo'lib, birlikda muloqot qilish yoki muloqotda birlashish ma'nolarini anglatadi. Kommunikativ qobiliyat o'qituvchi faoliyatida tarbiyalanuvchilar bilan pedagogik aloqalarning uzluksizligi tarbiyaning asosiy qonuniyatlaridan biridir. O'quvchilar bilan ta'lim-tarbiyaviy jarayonda ijobiy aloqalarni o'rnatish, ijobiy iqlim yarata olish, o'ziga ishontira olish va jalb qilish o'qituvchi kommunikativ qobiliyatining asosiy mohiyati bo'lib, bunda bevosita o'qituvchi bilan bog'liq bo'lgan minglarcha ruhiy jarayonlar, ma'lum bir qolipdan chiqishi mumkin bo'lmagan muomala turlari va shartlari mavjuddir. O'qituvchining kommunikativ ko'nikmalarini rivojlantirish 3 turga bo'linadi. Bular kommunikativ, ya'niki ma'lumotni uzatish, interaktiv, o'zaro birgalikda harakat qilish, perseptiv, o'zaro bir-birini idrok etishdir. Kommunikativ muloqot bosqichlari o'z-o'zi bilan muloqot, shaxslararo muloqot, ajdodlararo muloqotdir. O'qituvchining fikr almashuvi bilan bog'liq kommunikativ qobiliyatini shakllantiruvchi asosiy xususiyatlari o'quvchi ongiga qaratilgan faoliyat bo'lib, nihoyatda murakkab jarayonda takomillashadi. Kommunikativ qobiliyat yo'nalishlari quyidagilar: o'quvchilarni ishontirish, ya'ni dunyoqarashni shakllantirish bilan bog'liq bo'lgan yo'nalish hisoblanadi. Ikkinchisi o'zgalarga taqlid qilish, ya'ni tadbirlarda, uchrashuvlarda, suhbatlarda shakllantiriladi. Uchinchisi o'quvchilar ongiga ta'sir etish, ya'ni o'zaro fikr almashish jarayonida hosil bo'ladigan yo'nalishlar hisoblanadi. Pedagogik ta'sir ko'rsatish usullari barchamizga ma'lumki, ular quyidagi turlarga bo'linadi. Bular talab, istiqbol, rag'bat, jazolash va jamoatchilik fikridir. Pedagogik munosabatda muvaffaqiyatlarga erishish uchun o'quvchilar bilan bo'lajak munosabatni modellashtira olishi lozim. Munosabatda bo'ladigan sinf jamoasi xususiyatlarini oldindan bilishi lozim. Bevosita samimiy va hamjihatlikka asoslangan munosabat o'rnatishi lozim. Munosabatda ustunlikka ega bo'lib, uni demokratik talablar asosida oqilona boshqara olishi lozim. Munosabatning ijobiy va salbiy jihatlarini uzluksiz tahlil etib borishi va ijobiy tomonlarini yanada rivojlantirishga o'zining hissasini qo'shib borishi lozim bo'ladi. O'quvchilarga pedagogik ta'sir ko'rsatishda o'qituvchi amal qiladigan bir qancha qoidalar mavjud. Bular tarbiyaning aniq bir maqsadga qaratilganligi, tarbiyaning hayotiy faoliyat bilan bog'liq hodisa ekanligi, shaxsni jamoada tarbiyalanishda o'ziga xos xususiyatlarni e'tiborga olish lozimligi, tarbiyalanuvchi shaxsiga nisbatan talabchan bo'lish va uning shaxsini hurmat qilish lozim, tarbiyalanuvchining yoshi va o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olish lozim, tarbiyaviy ishlarning izchilligi va muntazam olib borilishini ta'minlab
borish lozimdir. Kommunikativ munosabat turlari. Hozirgi davda o'qituvchi faoliyatida uchraydigan kommunikativ munosabatlarda so'z bilan og'zaki ta'sir etish nihoyatda xilma-xil bo'lib, bevosita pedagogik ta'sir ko'rsatishning nisbatan mustaqil ko'rinishini o'zida mujassamlashtiradi. Bular bilish, anglash, ekspressiv, ijtimoiy an'anaviy muloqot, inson holatini so'zsiz tushunish va dilkashlik. O'qituvchining pedagogik faoliyatida uchraydigan doimiy takrorlanib turadigan kommunikativ munosabatlarning turlari yuqoridagilardan iboratdir. Muloqot kommunikatsiya, ya'ni muomala madaniyatida so'z aqldan kuch, tildan ixtiyor oladi, deydi Aziz Yunusov. Haqiqatan ham faqatgina so'z orqaligina muloqot amalga oshirmaydi. Bunga bir qancha omillar sabab bo'lsa, bir qancha omillar birgalikda faoliyat olib borsagina, shundagina muomala muloqot yuzaga keladi. Buning uchun ovoz ohangi 35% ni tashkil etadi. Verbal kommunikatsiya, ya'ni so'z bilan ta'sir o'tkazish 10% ni tashkil etadi. Tana tili, ya'ni noverbal xatti-harakatlar, holatlar esa 55% ni tashkil etar ekan. So'zlarning ma'nolarini, qudratini odamlarga aniq ifodalab tushuntirib bering. Shunda siz insoniyat olamini barcha anglashilmovchiliklarning yarmidan xalos qilgan bo'lasiz, deya Rene Descartes o'zining asarlarida keltirib o'tgan. Haqiqatan ham so'z insoniyat hayotida yuz beradigan barcha muammolarni deyarli 80-90% ni hal etuvchi asosiy omillar sirasiga kiradi. O'qituvchining jamoa bilan bo'lg'usi tayyorgarligiga oid ibratli misol sifatida Samoylenkovning O'qituvchining mahorati va takti uning obro'sidir degan kitobida alohida chiroyli o'sha hikmat hikoya keltirib o'tilgan va bu mening diqqatimni juda ham tortdi. Unga ko'ra quyidagilar bayon etiladi. Men 8B sinfga kirishga otlanayotgan vaqtimda o'qituvchilar xonasidayoq yuzimdagi tabassumni quvaman. Sinfga kirishdan oldin ongli ravishda bir lahza to'xtab o'zimni to'g'rilab olaman. O'zimga jiddiy, deyarli ifodasiz tus beraman. O'quvchilar bilan kam, juda aniq, keskin gaplashaman. Hech qanday hazilga yo'l qo'ymayman. Dars berayotgan vaqtimda o'tirmayman. Bolalar bilan rasman xushmuomalada bo'laman. Bunday maromni saqlash menga oson emas, lekin shunga o'rganganman. Chunki hozircha bu sinfda o'zimni boshqacha tutishim mumkin emas. Sinf tez ta'sirlanuvchan, tezda qirg'oqdan chiqib ketadi va yana qaytib oqimga tushishi juda ham qiyin deya keltirib o'tiladi. Ushbu asardagi hikoyadan ko'rishimiz mumkinki, o'qituvchi va o'quvchi o'rtasidagi muloqotning qay darajada muhim ekanligi va o'quvchilar shaxsiga, ularning kelajagiga yoki bo'lmasam o'sha dars jarayonlarini qay tartibda kechishi yoki o'quvchining o'qituvchiga nisbatan fikrlari qay darajada ekanligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Muvaffaqiyatli muloqot kafolati. Bunga ko'ra suhbatga tayyorlik, haqqo'ylik, mo'ljallangan kommunikatsiya, ma'lum vaziyatda va aniq odamlar o'rtasida sodir bo'lishini baholash, ijtimoiy vaziyatni, madaniyat, urf-odatlarni inobatga olish, suhbatdoshni yaxshi bilish bu muvaffaqiyatli muloqot kafolatlari hisoblanar ekan. Samarali muloqot qoidalari. O'quvchilar bilan suhbatlashganda shaxsiy zona, ya'ni 1,5 metr masofani saqlash, sinf bo'ylab yurish, ko'z kontakti, muloqot ishtirokchilarining joylashuvi, P-simon yoki bo'lmasam trapeziyasimon holatda o'sha auditoriyalarda joylashuvi juda ham muhim hisoblanar ekan. Noverbal holat va harakatlar. Bularga to'siqli harakatlar mavjud. Qo'l-oyoq qovushtirish, sun'iy to'siqlar, tajovuzkorlik, ustunlikni ko'rsatuvchi harakatlar, ensa qashish, musht qilish, bosh va ko'rsatkich barmoq bilan ishoralar. Suhbatga chorlovchi harakatlar, ochiq kaftlar, aylanmasimon simmetrik harakatlar, xona bo'ylab sekin qo'l orqaga va oldinga harakatlari, o'tirib axborot berish, buyruq bellardan foydalanish bu muloqotni sifatini past ko'rsatuvchi, taqiqlanuvchi omillardan hisoblanadi. Hadikni yo'qotish uchun ishontirish, ya'ni senni qo'lingdan keladi, sen bunga qodirsan, sen qila olasan kabi iboralardan ko'proq foydalanish ma'qul. Demak, nutq qobiliyatining tarkibiy elementlari haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, yaxshi rivojlangan verbal xotira, til vositalarining to'g'ri tanlay olish, yuqori darajadagi antitsipatsiya, nutqni suhbatdoshga qarab moslashtira olish, nutqni mantiqiylik asosida qurish va bayon etish. Pedagogik muloqot aspektlari. Ichki
ishchi, rasmiy va shaxsiy aspektlarga bo'linadi. Ishchi rasmiy, bunda o'qituvchi muayyan ilmiy, ta'limiy va axloqiy tarbiyaviy ma'lumotlarni yetkazadi. Shaxsiy aspekt bu pedagogning o'zi yetkazadigan axborotga va shu axborot yo'naltirilgan obyektga nisbatan ichki munosabatini ifodalaydi. Yosh o'qituvchi amal qilishi lozim bo'lgan xushmuomalalik mezonlari. O'quvchilarga so'z bilan og'zaki ta'sir qilishda shirinsuxanlik va insoniylik tuyg'ularini namoyish etish, so'z bilan og'zaki ta'sir etishning barcha bosqichlarida hissiy osoyishtalikning namoyon bo'lishi, o'zaro fikr almashishga doir sifatlar, ko'nikmalar va malakalarning mavjudligi, o'quvchilarning ta'lim va bilim olishga bo'lgan ishtiyoqini kuchaytirish, mustaqil fikr yuritish, o'z fikrini erkin bayon eta olish, insoniy qadr-qimmat tuyg'usini shakllantirish. Kommunikativ qobiliyat samaradorligini oshiruvchi vositalar. Bular suhbatga tayyorlik, muloqotga moslashish, texnologik usullar, suyak muskullarning tayyorligi, tashabbuskorlik, iboralarning har birining oldingizga nisbatan balandroq ovozda aytish. Kommunikatsiyaga oid kichik maslahatlar. Fikringizni aniq ifoda eting. Tinglovchi xabarni to'g'ri tushunishi uchun uni to'g'ri tuzing. Xabarni to'g'ri o'zlashtirganligingizni va tushunganingizni qayta tekshiring. Tinglovchi xabarni to'g'ri tushunganligini aniqlang, qayta so'rang. Suhbatdoshga moslashing va fikrlashi hamda xulqini biling. Boshqa mavzuga sekinlik bilan o'ting. O'ylab murojaat qiling va dilkashlik bilan yaxshi muomala muhitini yarating. O'z nuqtai nazaringizni ishonarli bayon qiling. Tushunarli ravishda va vaziyatga qarab ehtiyotkorona muloqot qiling. Faol tinglang. Suhbatdoshingiz o'z fikrini bayon qilishiga imkon bering va savollarni aniq bir maqsadga qarating. Demak, hurmatli videodars kuzatuvchilarimiz, bugun siz bilan tanishgan mavzuimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.